Endesa koronavirus bilan bog'liq yurtimizdagi vaziyat xususida mamlakatimizda ham ushbu baloyi ofatni yo'q qilish, ommaviy immunitetni hosil etish maqsadida aholini emlash tadbirlari o'tkazilmoqda. Bu jarayonda yurtdoshlarimiz Britaniyaning AstraZeneca hamda O'zbekiston Xitoy hamkorligida ishlab chiqarilgan vaksina bilan emlanayotgan edi. Endi uning qatoriga Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasi ham qo'shildi. Birinchi navbatda odamlarning sog'lig'i muhim. Koronavirus kundan kunga o'z hukmini o'tkazayotgan pallada albatta vaksinatsiya jarayonlarining ahamiyati o'z-o'zidan bo'y ko'rsatadi. Fevral oyida imzolangan shartnomaga ko'ra Sputnik V vaksinasi aprel oyidan boshlab yurtimizga keltirilishi kerak edi va bu ilk qismidir. Bu vaksina hozir ko'pgina davlatlarda, Rossiya boshqa davlatlarda ishlatilib o'zini yuqori darajada samaradorligini ko'rsatdi. Yaqin kunlarda aholiga emlash ishini biz boshlab yuboramiz. Hozirgi mavjud shartnomaga ko'ra bizga Rossiyadan 1 million doza olib kelish kerak. Birinchi bosqichni amalga oshirish uchun 50 ming doza olib kelindi. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda yurtimizda koronavirus bilan kasallanganlar soni 88 mingdan oshgan. Shuningdek, vaksina olgan yurtdoshlarimiz esa 500 000dan oshdi. Xabaringiz bor, 1-apreldan boshlab butun yurtimiz bo'ylab vaksinatsiya jarayonlari amalga oshirilyapti. Guvohi bo'lib turganingizdek, Rossiya Federatsiyasida ishlab chiqarilgan Sputnik V vaksinasining dastlabki partiyasi yurtimizga yetib keldi. Endi vaksinatsiya jarayonlari yanada jadallashadi. Bugungi kunga qadar aholi orasida 500 mingdan ortiq fuqarolar emlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, aprel-iyun oylarida 4 millionga yaqin aholini emlash jarayonlari amalga oshirilar ekan. Shuningdek, yil oxiriga qadar esa 7 million yurtdoshlarimizda vaksinatsiya jarayonlari amalga oshiriladi. Ya'ni 7 million yurtdoshimiz emlanishi ko'zda tutilgan ekan. Agar biz yilni yakunigacha 7 milliondan ko'proq odamni emlaydigan bo'lsak, bu O'zbekiston aholisini bir 20%ini emlash bilan qamrab oldik degani. Demak, bu tabiiy keyinchalik epidemik vaziyatga odamlarni salomatligiga, hatto kasallikka chalinganlarda kasallikni yengil o'tishiga bir imkoniyatlar yaratadi degan umiddamiz. Mutaxassislarning fikricha, ushbu vaksinadan hosil bo'lgan immunitet darajasi 91%dan yuqori, bu ancha yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. Umumiy hisobda 1 million dozadagi vaksinaning navbatdagi qismlari ham bosqichma-bosqich keltiriladi. Bu esa yurtimizda epidemiologik vaziyatning yanada yaxshilanishiga olib kelishi shubhasiz. G'ayrat Qurbonov, Ismoil Rahmatov, Yoshlar.